bari ustozlar ochig'ini aytganda shu yerda xizmat qilayotgan ikkita ustoz noibulloh domla imom xatiblar noiblari solixon domla bularni <laughs> sizlar qanday qabul qilyapsizlar qanday hurmatlarni joyiga qo'yyapsizlar manga qorong'iyu lekin umuman o'zbek tilini tushunadigan dunyodagi odamlar boru chunki amerikada ham bor tojikistonda ham yani, hamma yoqda borda o'zbek zabon ba'zi birlar ellik millionga yetib boradi deydi shular bitta shu assalomu alaykum deb shu qo'llarini ushlasam degan orzuda yuradi shu ekkov sizlarga kunda kerak bo'lsa shu yerda o'tirib shu yerda imomchilikka o'tib sizlarni va xalqimizni duo qilayotgan ustozlar bu kamtarlik emas ayni haqiqat o'zi asli bizga bas bu joyga kelib gapirish bu kamtarlik yo bir o'xshatish emas ayni haqiqat shaxsan manga bas bu joyga kelib shunday ustozlar nasihat qilayotgan qavmga kelib gapirishlik lekin xizmatchilik deydiyu xizmatchilik shu tashabbus juda judayam chiroyli go'zal tashabbus bizni ham viloyatda bo'lishdi işte, shu ustozlar hammalari muftiy hazratlari boshliq bu naqadar yurtimizda dinimizga bo'layotgan e'tibor musulmonlarga bo'layotgan e'tibor ularni ehtiyojlarini qondirishlik bularni ichlaridagi savol takliflar va kamchiliklarni o'rganib shuni bartaraf qilish maqsad shu boshqa narsa emas va yana asosiy maqsad birdamlik birlik hamfikrlik bir yoqadan bosh chiqarishlik dinni o'zi g'ami shuda dinni maqsadi shu din faqat do'ppi kiyib olib jaynamozni ustida o'tirishmasda olloh o'zini dinida de... shu narsalarni bildirib qo'ydi faqat bugun biz shuni anglamayapmiz ya'ni bizni birtanuv bir jon bo'lishimizni xohlaydi olloh birtanu bir jon bo'lishimizga bir necha sabablarni ham olloh o'zi ko'rsatib qo'ydi va qur'onda ochiq va ravshan aytib qo'ydi iymoni borlarni sandan katta bo'lsa u sani akang kichik bo'lsa sani ukang shu oyat bor bu juda mashhur oyat hammamiz gapiraverganimizda eshitaverganimizda yot ham bo'lib iymoni borlar aka ukadur deb olloh qur'onda marhamat qilib aytib qo'ygan payg'ambarimiz alayhissalom al muslimu ahul muslimi deganlar musulmon musulmonni birodaridir aka ukasidir dostudur, qadrdonidir shuning uchun din qardosh deydi bitta millat farqi yo'q dinimiz bittamirobim robbimiz bittami ha bitta kitobimiz qur'on qiblamiz kaba payg'ambarimiz muhammad sollolohu alayhi va sallam alhamdulillah xudoga shukr shunday qilib qo'yganiga shukr lekin tangani ikkinchi tarafi robbimiz bitta kitobimiz bitta payg'ambarimiz bitta mana yani, yarimimiz yarmimiz u yoqqa qarab yarimimiz bu yoqqa qarab namoz o'qimadik hammamiz bir tarafga qarab namoz o'qidik nimaga o'zimiz bitta basmiz qalbimiz degan o'y hammani o'ylantirish kerak qarang sizni robbingiz mani robbim mani payg'ambarim sizni payg'ambaringiz sizni kitobingiz qur'on meni ham kitobim qur'on sizni qiblangiz mani ham qiblam bundey o'ylasakda bu juda bizni mana shundoq nima deydi bunday ushlasangiz yaxshi tiqib qo'lingizni ushlasangiz baquvvat odamni to'rttadan odam tortib ajratolmaganini ko'rganman bunday ushlagan lekin bunday ushlasangiz 2 ikkita 10 yashar bola shunday ikkita 10 yashar bola biz hozir bunday bo'lib qolyapmizda shunday buni sabablari bor-da, bekorga emas bu bunga bilasizmi Nechchi million odam nechchi milliard dollarlar sarflayapti shu narsa uchun ya'ni bizni mashinada shunday bo'lib Alloh qur'onda aytgandek puxta binodek bo'lishimizdan qo'rqib din tashkil topgandan beri kalla qatiradi sarf qiladi jonini fido qiladi vaqtini ajratadi kerak bo'lsa tashkilotlar shakllantiradi hozir zamon rivojlanib endi yana ham bu sohada anchagina harakatlar va shu harakatiga yarasha natijasiga ham erishyapti şey ya'ni bizni har xil fikrga yo'naltirish har xil fikrli qilish chunki ular bizni bir bo'lishimizdan qo'rqadi ochig'ini aytganda qo'rqadi biz ilon chayandan qo'rqamiz undan yomon qo'rqadi ilon chayonni ikkita esib ichidan atalasi chiqib ketadi ich ichab undan ko'ra yomon qo'rqadi siz mani man sizni yaxshi ko'rib quchoqlashib bag'rimizga bosib oshuna qalaysiz deyishimizdan qo'rqadi mana sizga sizni manga to'mtaytirishni xohlaydi bular u yerdan qarab недоволен deydiyu ruslarda norozilik kayfiyatda gu'layib xo'mrayib sizga qarashini ular xohlaydi sizni manga shunday qarashingizni xohlaydi и xohladi ham и qaysidir ma'noda erishyapti ham nima bilan din rosa rivojlangan paytda chiqmagan ixtiloflar har xilliklarni bugun chiqarishga bular musharraf bo'lyapti bula bizni ilmsizligimiz natijasi ilmsizligimiz natijasida bugun siz bilan mani har xil fikrda yurishimizni xohlab и shunga erishyapti ham hozir endi bilmayman kim nima bir birimizni endi yuz ko'ryapmiz to'g'rimi hali bir birimiz haqimizda uncha ma'lumotga ega emasmiz endi mani bilsalaring kerak balkim ko'proq internet tarmoqlarida chiqqanligimiz uchun endi bilasizlar shu shuda manda o'sha shu internetda gapirayotgan odam man o'sha şey. i̇şte, işte, ma, şey. aqidamni ham bilasizlar yo'limni ham bilasizlar lekin sizlarni bilmayman men lekin shu aqidada fikrda mazhabda ixtiloflik har xillik shu sabab bo'lib bir birimizni qalbimizda bo'lgan muhabbat teskarisiga aylanib qolyapti odam savol berishi kerak man nima bilaman mana man hozir nimani bilishimni bilamanda o'zim qancha kitob o'qiganman nima ma'lumotga egaman siz ham shuni bilishingiz kerak hop mana bu g'ishtni noto'g'ri uribdi degan odamga noto'g'ri urganligi haqida bir dalil kerakda nimaga noto'g'ri urdi degan san bilyapsanmi yo sani nazdingda noto'g'rimi nâ bizni nazdimizda noto'g'ri degan gap bu noto'g'ri hisoblanmaydi